Charchab qolgan edi aldım. Sen aslında bu ko'rishimiz kerak edi. Juda bir sifatli. Kecha Toyota Alphard mashinasini olib qoldik. Video reels qilolmadik ayrim sabablarga ko'ra, lekin akamiz hozir kelib qoluvdilar. O'zlaridan просто bitta живой отзыв eshitamiz. Qarqalpoqlik do'stingiz bo'lsa, videoni surishini tashlab qo'ying, videoga like bosib qo'ying, chunki akamiz 1100 kilometr bosib oldimizga kelganlar. Hozir o'zlaridan bitta живой отзыв eshitamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kecha mashinangizni pulni xadoylarni full qildirib ketdingiz bizada. Rezultatlari qanaqa bo'ldi? Qanaqa tavsiya bera olasiz? Yaxshimi yomonmi? O'zingizni xohishingizga qarab. Xo'p. Avvalambor assalomu alaykum. Bizlar Nukusdan kelib aytavering. Instagram tarmoqlari orqali amortizator nomerini ko'rdik, eshitdik. Mashinamizni olib keldik. Hozir vaqtda ishlab berdingiz. Rahmat. Juda bir sifatli. Yaxshi. Miyaqki bo'lib qoldi ancha. Inshaalloh. Charchab qolgan edi aldim. Hozir vaqtda yaxshi. Boshqalarga ham tavsiya beramiz. No, sal sen aslında bu ko'rishimiz kerak edi, sal qimmatroq. Biroq asosan jarasa sifati bor. Yaxshi siz ekansiz. Aka, rozi bo'ling. Aytmoqchilar, ozgina qimmat-u, lekin sifatli demoqchilar. Shunga qarab, kelaverasizlar demoqchilar akamiz. Videoga bitta like bosib qo'yamiz akamizning o'dzivlariga. Shunaqa mashina haydaydigan do'stlar bo'lsa, videoni surishni tashlab qo'yinglar. Xadoviy xizmatlari kerak bo'lsa, qaysi servisga murojaat qilish o'zingiz bildingiz, aka.